Ya assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga ko'rib turganingizdek seximizga kirib kelyapmiz. Do'stlar, like ni bosib obuna bo'laverasizlar. Videoni boshladik unda. Optim joylaridan optim narxlarda qilamiz, stanoylari komplekt tayyorlab beramiz. Xohlagan akamizga penoblok qoliplari yevro komplektda, xohlagan akamizga yotiq qoliplarimiz, xohlasa akalarimiz penoblok, xohlasa gazablok g'ishtlarini ishlab chiqarsa bo'laveradi. Mana ko'rib turganingizdek komplekt xohlagan akamizga qo'shimcha qoliplari bilan tayyorlab yetkazib beramiz. Hormanglar akalar. Dang dung vang ishlab yotibdi akalar, ish bilan ovora. Mana gazablokni mishalkalarini tayyorlab qo'yganmiz. Zapas qo'shimchalari bilan kimgadir kerak bo'lsa gazablok, penoblok stanoylari hamda tomsuvoq, lombo stanoylari ham mavjud do'stlar seximizda. Narxlarni ham kelishtirib beramiz. Zakazlarga qarab tayyorlayveramiz. Gazablok komplektini tayyorlab qo'yganmiz. Tayyorliklari yondor bakoylarigacha. Mishalkalari xohlagan turdagi, xohlasa 220, xohlasa 380 ga ishlaydigan qilib beramiz. Qo'shimcha qolip so'ragan akalarimizga qo'shimcha qoliplarimiz bor, dastavkalarimiz bor, ustanovkalarimiz bor. Ekranda telefon raqamlarimiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Olg'a O'zbekiston. Penoblok, gazablok.